Qadimgi Rimda 80 ming kilometr yo'llarga tosh yotqizilgan bo'lib, ularning ayrimlari hozirgacha ham saqlanib qolgan va o'sha yo'llarning yoshi 1000 yildan ziyoddir. Bu siz uchun qiziqarli bo'lishi mumkin turkumidan tayyorlangan videorolikini Turfa Olam yana davom ettirishga qaror qildi. Oldinda bundan-da qiziqarli ma'lumotlarni ko'rasiz degan umid ila mavzularni boshlaymiz. Dunyodagi ilk ot choptirish musobaqalari tarixchilarning tadqiqotlariga ko'ra, O'rta Osiyoda eramizgacha 4500-yillarda yo'lga qo'yilgan. Bu davrda hayot kechirgan qabilalar choptirishni juda yaxshi ko'rishgan. Otni nazarda tutayapmiz. Qadimgi Eron Ahamoniy podshosi Doro 3-ning qo'shinini jangda eng oldingi qatorida Sak qabilasining jangchilari bo'lar ekan va ular hamma jangda oxirgi tomchi qoni qolgunga qadar jang qilgan ekan. Gerodotning tarix asarida yozilishicha, bu qabila jangchilari Spartaliklar bilan teng jang qilgan ekan. Hozirgi O'rta Osiyo xalqlari esa mazkur Sak qabilalarining avlodlari sanaladi. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, eramizning 117-yilida Rim imperiyasining hududi 6,5 million kvadrat kilometrni tashkil etgan. Buni hozirgi davlatlar hududiga solishtiradigan bo'lsak, Avstraliya va Okeaniya mamlakatlarining hududiga teng bo'lar ekan. Qadimgi Rimda qiyshiq burun bilan tug'ilgan chaqaloqlarni hukmdor bo'ladi deb osmonlarga ko'tarishgan bo'lsa, Spartada ozg'in tug'ilgan chaqaloqlarni mamlakat uchun jang qila olmaydi deb tog' tepasidan pastga uloqtirishgan. Qadimgi xitoyliklar hozirgilari kabi hamma narsani o'zi xohlagancha atab, uhaqda shunday nom qo'yib gapirib yuravergan. Mana isbot. Eramizning 220-yilidan 280-yilgacha xitoyliklar Yaponiyani va nomi bilan atashgan va buni o'zlarining tarixiy qo'lyozmalarida ham yozib qoldirishgan. Gimnaziya so'zi mazkur go'zal sport turining vatani qadimgi grek tilidan tarjima qilinganda gimnos yalang'och ma'nosini beradi. Qadimgi Gretsiyada gimnaziyumda mashq qilganda sportchilar, agar ularni shunday deyish mumkin bo'lsa, yalang'och holda mashq qilishgan ekan. Bizningcha bu paytlarda hamma gimnaziyaga qatnashgan bo'lsa kerak. Paleontolog olimlar hozirgi odamlarning ajdodi sanalgan Neandertal odamlarning ovozi eng baland tovushga egaligini ta'kidlashgan. Ularning aniqlashiga ko'ra, Neandertal odamlar sekin gapirganda ham baqirganday tovush bilan gapirishgan ekan. Oramizda unday odamlar saqlanib qolmagan bo'lsa, buni qanday aniqlashganiga hayronmiz to'g'risi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Tarixiy ma'lumotlar oldinda.